assalomu alaykum kun voqealari tafsiloti bilan efirda axborot yangi 2011 yilning kirib kelishi munosabati bilan o'zbekiston respublikasi prezidenti islom karimov nomiga xorijiy davlat va hukumat rahbarlari xalqaro tashkilotlar va kompaniyalar boshliqlari o'zlarining samimiy tabriklarini hamon yo'llamoqdalar ularda davlatimiz rahbariga hamda o'zbekiston xalqiga tinchlik omonlik sihat salomatlik va baxt saodat amalga oshirilayotgan ishlarda ulkan yutuq hamda omadlar tilab ezgu niyatlar bildirilgan jumladan quyidagilar yangi yil qutlovlarini yo'llashgan amerika qo'shma shtatlari prezidenti barak obama birlashgan millatlar tashkiloti bosh kotibi pan gi kanada bosh vaziri Steven harper ukraina prezidenti viktor yanukovich belarus respublikasi prezidenti aleksandr lukashenko gruziya prezidenti Mikhail saakashvili eron islom respublikasi prezidenti mahmud Ahmadinejad. misr arab respublikasi prezidenti muhammad husni muborak isroil davlati prezidenti shimon peris shanxay hamkorlik tashkiloti bosh kotibi imonaliyev moskva va butun rus patriarxi kirill tatariston respublikasi prezidenti minnixanov yangi yil tabriklarining kelishi davom etmoqda endi dasturimizdan o'rin olgan boshqa xabar va lavhalarning qisqacha mazmuni bilan tanishing